Hormanglar, bu 46 metrga 24 metrlik juda katta boksimiz. Eng baland cho'qqisi 7-8 metr потолок i. Ijaraga beriladi. Bu tadbirkor opa, aka, uka, singillarimizga to'g'ri keladigan joy. Naqd 11 sotik. Mabodo sizni biznesingizga mana shunaqa yopiq joy kerak bo'lsa, masalan, remontini ijaradan ayirsak bo'ladi, kelishsak bo'ladi. Naqd 11 sotik. Mana bunaqa ishlab chiqaruvchi liniyani yo'lga qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Bemalol фура kirib chiqa oladi. Ketdik. Maksimum darajada ko'rsataylik. Gaz, свет, suv, kanalizatsiya, hamma sharoiti bor. 380. Xullas, ishlab chiqarish uchun целый liniyani yo'lga qo'yishingizga imkoniyat, sharoit bor. Фура ni kirib kelishi, chiqib ketishiga hattoki yo'llari ham bor. Hormanglar. Eniga 12 metr, eng baland cho'qqisi 7 metr, uzunligi 44 metr. Почти 5 sotik joy. 500 nechi квадратный metr joy полностью ijaraga beriladi. Remontlari ijaradan ayriladi. Tekstilga, ishlab chiqarishga, keyin yana bir narsalarga to'g'ri keladi. Xuddi shunaqa joy qidirgan yaqininglarga jo'natib qo'yasizlar. Mana bu yoqda yana alohida xonalari ham bor. Hozir ko'rsatamiz. Mana bitta xona, uzun koridor. Mana bu yoqda bitta xona. Koridor. Kabinet qilsa bo'ladi, buxgalteriyagami bir narsaga. Mana bu yoq yopiq ekan, mayli ochmaymiz. Yana bitta xona. Kabinetlar. Так, shunda bitta katta xona, yonida undan yarimta keladiganlarda qolganlar kabinetlarda hojatxona, раздевалка lar, bir narsalar qilsa bo'ladigan.